ömür ötü, acıraş dedi, başka da ülen dedi. Menin olsa bir yastıkka başka koyasın, üyüne yığılatı yibermedim. Gelin Mamut'a kanıkı doğat pariyat kılıp, Nöbogan'ı gapır vergen de. Nema sebepten acıraldıyız. Çocuk aldı adam şenge. Karin sen o kalendarı yıkın. İki ayı, 16 gün yaşaptılar. Muhat opa, men aldanıp kaldım da. İyi, ertek kokşaydı. Oylaganınızdakin teyip olup siz yaşayı vurmuşsunuz mu? 11 yıl devamında demek siz endi hazır yolgısız. Kaynanım ayıttı ki, ozu dedi bir kasalma otayın bu saat dedi. Siz ekendike sığar mı deyin ya opayındike sığar mı deyin? Kaç kadar yoldan sizin hiç kim atayla çakırmadım hiç kılıp? Mazda kılıp yaşaydıken kız gerek. Ama üyüm cayın tavak kaşıktı yuvadıken. Ne cahali canım adam ekensiz de siz koşan adam ekensiz. Kuş dilini kuş biladı. Ana kalça duvarlı vattı. Sırdaryo'da ne yapıyorlar? Dinçlik. Dinçlik mi? Yar yar koruş yaptı mı? Hammalar. Buhalteriyadan so'raylik. Nechta bo'ldi to'yimiz shunda? Hozirgi kunda 420 bitta. Bundan chiqdiki biz 1.5 mingta taqdirlarni ko'ryapmiz. Shu temperaturasi chiqqan paytda bolnitsaga olib borgan, bez proba penisilin qilishgan. Voy xudo. O'sha penisilindan keyin mana shunaqa bo'lib qoldi. Ilohim hech kimni boshiga bu kunni solmasin. Lola, birontasi bilan yaxshi ko'rishmadingizmi? Yo'q. O'zingizga o'xshagan tenglari poylab turibdi bu qizni. Ha? Zo'r. Ya Xorazmga borib yashayman deyapti-yu. Mayg'ina ishonavering, xo'p. O'g'il bo'lsa agar, masalan, kuyovlikka o'sha olib borsa, ichkiyov bo'lib, buning hech yomon joyi yo'q nazarimda, Amira. O'g'il bo'lib ketadimi? Bunga qo'shilasmi yo'qmi? To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Umrini oxirigacha qilgan jinoyatiga pushoymon bo'lib, qachon men o'lar ekanman deb yashasin deyman men. Majbur bo'ladi, 2 yosh katta bo'lsa ham menga kelinlik qilsa bo'ldi. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Yer yuzida oiladek muqaddas maskan bormi? Mana shu manzil makonda biz barchamiz unamiz, o'samiz va ildiz otamiz. Va ta'bir joiz bo'lsa, bizdan mana shunday bir muqaddas meros dunyolar qoladi. Demak, Zotova telekanali Yor-yor dasturi ijodkorlari o'zimizning faoliyatimizni boshlaymiz azizlar. Dasturimizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum mehribonlar. Sog'misiz, salomatmisiz? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Albatta, To'xtamurod aka, butun muxlislar nomidan, sizni yaxshi ko'radigan hamma nomidan yana bir marotaba sizni safimizda ko'rganimizdan xursandmiz va hammani sizga mana shu bo'lgan mehr muhabbatini qabul qiling. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Safimizda yana xush ko'rdik. Biz esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Bahriddin Jumanov 55 yoshda ekanlar. Va ularning yonlariga yana bir kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Mahmud Mirboboyev 36 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan kelibdilar. Ajrashgan ekanlar, zavodda ishchi ekanlar. Marhamat, keling. Bahriddin Jumanov 1966 yil Xorazm viloyati Gurlan tumanidan 24 yil bir yostiqqa bosh qo'ygan ayoli 1.5 yil avval qand kasalligi sabab vafot etgan. Farzandi yo'q, hozirda qo'riqlash xizmatida faoliyat yuritadi. Insonni tirikligida qadrlamoq kerak degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bahriddin aka, uy joyim, tayin kasbim bor, faqat yolg'izlikdan qiynalaman. Bo'lajak ayolim 40-45 yoshgacha bo'lgan, ro'zg'orimni sarishta qilib o'tiradi degan oqila beka bo'lsa bas deydilar. Mahmudjon Nurboboyev 1985 yil Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidan xiyonat sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Farzandi yo'q. Uning so'zlariga ko'ra 15 yildan beri o'zi yolg'iz yashaydi. Hozirda xususiy ishlab chiqarish korxonasida ishlaydi. Xohlagan gapingni gapiraverma, u gap qisqa bo'lsa-da zarari juda katta bo'lishi mumkin degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak ayoli turmush o'rtog'iga vafodor, onasini hurmat qiladigan inson bo'lishini istaydi.
Yoriyor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi? Va alaykum assalom. Bahriddinjon ayoli vafot etgan. Ayolim vafot etgan. Necha yil yashadingiz? 23 yil yashadim. 23 yil. Farzandlar bormi? Farzand bo'ldi, operatsiya qilib oldi, keyin kasallik ko'chiradi. Farzand bormi hozir? Yo'q, yo'q, farzandim ham bor. Yo'q. 23 yilda farzand bo'lmadimi? Bo'ldi. Operatsiya qilib oldi, o'sha ichidagi dedan quruqlikdan qolib ketdi. O'shandan keyin boshqa tug'madi, a? Tushga bo'ldi. Bo'ldi, shu bilan umr o'tib ketdi. Umr o'tdi, ajrash dedi, boshqada uylan dedi. Mening o'sha bir yastiqqa boshqa qo'ysin, uyni yig'latib yubormadim o'shanda. Vafodor er bo'lib yurdingiz. Jift olalim bo'lsin, yubormadim, yashab ko'rik dedi. Yana takansa yashab ko'rdim o'shanda. Xorazmdan qayerdansiz? Xorazmdan Gulyan tumanidan. Nima qilib vafot etdilar? Siz sahr ne oldu da? Kan kasaldı deyip de. Bana yanda vafadar er gördünüz mü? Bitti farzand görüp farzandı vafat etken eken karnı da. Karazımda kayırdan diyenin mi sebebi var. Esiyle de var Karazımda turmuşka çıkan ayolla. Gelin ben bir de kanakı dağıt pariyat kılıp nöbogarını gapır vergen de. Bittesi mi? Turtası mı? Kopu gapırdı. Karazımda şunaki ayolge nispeten juda qattiq qo'llik bor ekanda. Shunaqa bormi yo'qmi? Siz sezmaganmisiz? Bor, qattiq qo'llik bor. Xotiningiz bilan farzand ko'rmasa ham yashabsiz. Urmabsiz, so'kmabsiz. Mana hozir achinib vafot etganlarga o'tiribsiz. Bizga kelgan, o'sha to'xtam Murodjon hozir aytayotganlari, kelganlar 3 oy turdik, 4 oy turdik, urdi, tepdi, qiynadi, ezdi deganlarni eshitdik. Tilimni o'rganmadim, qochib qutuldim. Tilimni o'rganolmadim deb nima qildi? Mana ko'rib turibmiz, yaxshi erkaklar ham, yaxshi insonlar ham bor ekan-da. O'shaning uchun sizdan so'rayapmiz, deb. Endi har qayerda ham bor, Omina opa. Bor, bor. To'xtamurod aka. Hamma yerda ham bor. Bu faqat Xorazmda emas. Hamma joyda bor. Boshqa viloyatlarda ham ayolga nisbatan past nazar bilan qaraydigan erkak bor. Qattiqroq tutaman deb ipni qattiqroq tortib yuboradigan bor. Shu bilan hamma iplar uzilib ketadi. To'g'ri. Har xil odamlar bor, baribir. Endi shunda ham chidam degan narsa bor, deb. Sabr. Sabr degan narsa bor. Lekin bizani shu yoshlarimiz menimcha sabr qilmaydi, deb. Sabr qilsa, qo'radan holva pishardi, bekor etmagandi. Bir-birini xarakteriga tushib ketib, tushib ketguncha, endi to'y qilishadi, qancha-qancha pul sarf qiladi, umid bilan, niyat bilan bitta ayolni uyiga olib keladi, qo'yish uchun olib kelmaydi-da. Ish joyi qayerda hozir? Toshkentdami yo Xorazmdami? Toshkent tumanida ishlayapman hozir. Xorazm tumanidan kelib, Gilinkagayda ahram bo'lib ishlayman. Qorovullikda. Gilinkada. Ha, Gilinkada. 4 yildan beri o'sha joyda ishlayman. Mabodo sizga Gilinkada qo'riqlash xizmatida ishlayman. Ha, qo'riqlash xizmatida. Sizga teng chiqib qolsa, bu yerda yashashga sharoitingiz bormi, uy joy bormi? Uy joyim Xorazmda bor. Xorazmga olib ketasizmi? Yo'q, sizdan tashab kelasiz ekanda, xotinlar. Yo'q, tashamayman. Birga yashash kerak. Ya, siz meni oldimda shunaqa deyapsiz. Joyingiz qani deyaptilar-da, Xorazmda ekan, bu yoqda yo'q ekan To'xtamurod aka. Bertan ketasiz. Uylansa Xorazmga tashab kelasizmi, kelinni olib borib? Yo'q, birga yashayman. Qayerda? Xorazmda. Ketasiz shu bilan? Ha, shuni bilan ketaman. Bu ahrana bo'lmaydi-ku yo'da. Bu yerdan qo'yib ketaman, Xorazm qishloqdan ishlab olaman-da o'zimga. Xotinni boqmaydigan erkak bo'ladimi axir? Xotindan boqish kerak, uy joyim deb yugurish kerak. To'g'ri. Yaxshi. Xo'sh Mahmudbek, qayerdan keldingiz? Yangiyo'l tumanidan. Yangiyo'l tumanidan keldingiz. Oilada nechtasi farzandsizlar? Bitta o'g'ilman. Aka, uka, boshqa yo'q. Ona, ota bormi? Odamlar o'tib ketganlar, onamlar borlar. Onangiz bilan birga turasiz. Nima sababdan ajraldingiz? Uyda ushlab oldim. Xiyonat qildi deng bo'ldi. Bolangiz yo'qmi? Yo'q. Necha yil yashadingiz? 8 oy ham bo'lmadi, kam yashadim-da. Yo, 36 yoshda ekansiz. Necha yoshingizda uylandingiz? 25-da. 25-da uylanib, 11 yildan beri ayolsiz. Keyin qasam ichdingizmi uylanmaslikka? Cho'chib qoldi odam, shunga. Ha? Cho'chib qoldi odam. Cho'chib qoldi.
uylanmadınız mı ishqib? Sharini yo'q, boshqa. U xotiningiz bilan fihriyadan o'tganmidingiz? Qonuniy o'tgan ekan. Qonuniy ajragansiz? Ha, qonuniy ajraganman. Demak, 11 yildan beri endi yolg'izsiz. Va nihoyat yor-yor ochildi, keyin keldingiz endi. Ochilmasa kelmasmidingiz? Uylanmasmidingiz? Men harakat qilardim. Harakat qilish kerak ukam. Xo'p, bo'lmasa har ikkalasini ham savol javobi aniq, bo'lmasa kellikka nomzodimizni chaqiramiz endi. Chaqiraylik. Gulnozaxon Boronova 1984 yil Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidan. Gulnozaxonning aytishicha 2 oy yashab turmush o'rtog'ining birinchi ayoli borligini bilib qolib, u bilan ajrashgan. Farzandi yo'q, hozirda novoyxonada ishlaydi. Ko'nglinga yoqqan insonni emas, qadringa yetgan insonni sev degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i shaxsiy fikriga ega, o'zini va o'zgani qadriga yetadigan haqiqiy mard inson bo'lishini istaydi. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Gulnozaxon, yaxshi keldingizmi? Rahmat, xudoga shukr. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qashqadaryo viloyatini qayerdan keldingiz? Dehqonobod tumani. Dehqonoboddan. Dehqonoboddan. Necha yoshda turmushga chiqdingiz? 27 yoshda. 27 yoshda? Necha yil yashadingiz? 2 oy 16 kun yashaganman. Qarang, sanoq kalendarli kun. 2 oy 16 kun yashabdilar. Nimaga endi bunchalik qisqa muddatli oila bo'ldi? Muhammad opa, men aldanib qoldim-da, endi so'ramay, surishtirmay tekkanman, borsam xotin. Yo, tekkanmanmi yoki berishdimi sizni? Yo, men o'zim xohlab tegdim. Xotini bor ekan, bitta o'g'il, bitta qizi bor ekan, unga aliment to'lar ekan 300 ming. Aha. O'shanga keyin o'zini singlisini qaynonam endi o'zini singlisini kelin qilgan ekan-da qizim. Endi singlim bilan bitta farzand deb ajrashib ketmayman deb men borganimdan keyin 2 oydan keyin to'liq 2 oydan keyin u birinchi xotinni olib keldi, aliment to'lamaymiz deb. Shunga keyin to'g'risi 3 kun sening oldingda yashaydi, 3 kun buni oldingda yashaydi deb menga shart qo'ydi. Men bunga chidolmadim. Keyin yashasam men bilan yashasin, bo'lmasa u bilan yashasin, birovimiz bilan yashasin, men unga chidolmayman dedim. Gulnoz, turmushga chiqayotganda 27 yoshda ekansiz. FHDdan o'tmagan. Yo, qara qilib aytadi. O'zining turmush qidiyon nimaligini bilmayapti hozir. To'xtab turing. Yo, u nima qildi? Biz to'ydan oldin borganmiz, zaksga ariza berganmiz. U birinchi xotin bilan zaksi yo'q ekan. Arzani berdik, bizni ana qilib chaqirdi. Menga qog'oz keldi, keyin u yoqqa kelinni borganimdan keyin, uyga borganimdan keyin kelib arzani olib ketinglar deb. Уже 2 oydan 16 kunda meni hayotim tugab bo'ldi-da bunday ekanda. Keyin o'zim borsam, anaqani beringlar menga. Nikoh xatti deb ana qilsam, kuyovingiz bilan kelsangiz ana qilamiz dedi, beramiz. Bo'lmasa bitta o'zingizga bera olmaymiz, uni ham imzosi kerak dedi. Zaksdan o'tishga. Ha. O'tmagansizlar. Bizdan blankalar to'ldirib kuyovim bilan borib, shu ana qilganmiz. Yo, siz bilan ham zaksdan o'tmagan, anu birinchi xotin bilan. Yo, birinchi xotin bilan o'tmagan, men bilan endi o'tishga ariza topshirib, blankalar to'ldirib ana qilib qo'ygan edik-da. To'ydan keyin men borsam, yo'q, anaqa xo'jayiningiz bilan kelsangiz ana qilamiz deb beramiz. Albatta, xo'jayiningizdan borish kerak. Albatta. Xo'p, Gulnoza. Ha. Eng muhimi, masalan, siz aytayapsizki, men o'zim tanladim, deyapsiz. To'g'rimi? Endi Muhammad opa to'g'risini aytadigan bo'lsam, men qishloqda bitta to'yga borganimda u meni ko'rgan, men uni ko'rmaganman. Keyin telefonda bir 2 oymi gaplashib yurdik. Keyin u sovchisini qo'ydi. Bunday olganda men o'zi ko'rmay ketganman. Keyin sovchisini qo'ydi. Telefon orqali gaplashib tegib ketgansiz. 2 oyda, 2 oyda endi 2 oy gaplashdik. Keyin 2 oydan keyin sovchisini qo'ydi, tegdim. Tekkandan keyin
eşittim. Yani teydim degen bilen uyumdan, yani borganım yok. Bizler de şunu yapalım Hava Topu. Misal için kişine toy buladıkken buysa. Evet. Keyin... Dekarabat toylarını bilemem mi? Ha, halizeyiz. Üç aydan halizeyiz, tört edin ki uyu kabarı olasıdı. Evet. O zaman da biz aralığımızda yani kişine toy ötkenden ki beş ay üyde yürgen ben de. Evet. O zaman beş ay devamında ben eşittim. Şu hatunu bar, bir oğul bir kızı bağlıgın eşittim de. Keyin ben toyunu kaytarmak için buldum. O zaman dedi, böyle bacasını oğana gən, deyip üyde ağaları buldu, kaytar deyip ana kıldı da. Kömür rasa kop. Böyle bacca degen, hala bacca degen Amin apa. Ne bildim. Rasa ana kıldı. Üyde ağalarım kaytarıp taşa uvu değişti. Keyin ben özüm oylab gördüm ki yana bunu qaytaradigan bo'lsam, menga yana bu yigitdan uylanmaga yigitdan kelmaydi. Endi peshonamda borni ko'raman deb ilosiz tepib ketdim. Niye tepib ketibsiz mayli? U birinchi xotini bilan fiqhdiyodan o'tmagan ekan. A yashayvermaysizmi? Bila turib teganingizdan keyin. 2 oyi 15 kun, 16 kun degan, 2 oy degan to'liq 2 oy degan u xotinni olib keldi-da, keyin u dehqonotda ham uyi bordi, nishonda ham uyi bordi. Men nishonda yashardim, u dehqonotda yashardi. Keyin dehqonot sen bilan ham u bilan ham yashayveraman dedi. Yo'q, u bilan hali yo'q, yo'q. Kuyovimdan bundayga olsa men undan xafa emasman. Chunki deganda uni ota-onasi uni majbur qildi. Uni shaxsiy fikri yo'q edi oilada. Misol uni gapi o'tmasdi ota-onasiga. U aytdi, nechmada eshitdim misol gaplarini, ota-onasiga olib kelmang, bu ham bir rosa hayotdan qiynalgan qiz ekan, bunday ana qilmaylik birovni bolasini, olib kelmang, baribir u bilan men yashamayman, menga xiyonat qilib ketgan ayolman qanday yashayman deb, men xo'jayinimdan ana qilmayman, xafa bo'lmayman. Xiyonat qilgan xolavachchasini aytyaptimi? Ha, o'sha ayol endi ularni gapi, men ustida bo'lmaganman, birovni gunohiga qolmay, lekin xiyonat qilib tashlab ketgan ekan-da endi birinchi xotini. O'shanga men u bilan yashayolmayman dedi, olib kelib yotmanglar dedi, buni gapiga ana qilmay olib kelishdi. Keyin olib kelgandan keyin lekin bir marta ayolni ko'rmaganman. Uni dehqonotda uyga olib kelgan. Men nishonga kelin qilib borishdi-da, nishon birinchi safoz degan joyga olib borishdi kelin qilib. Keyin 2 oy yashadim, keyin eshitib qoldim bir ovsinimdan shunaqa olib ketdi ekan qishloqqa degan. Nechta edi ovsinlar? Uni 5ta o'g'li bordi. Men 4-chi kelin bo'lib tushgan edim. 5ta o'g'ilni 4-chi ovsin bo'lib tushgansiz. Ertakka o'xshaydi. Yo'q, men bitta narsaga hayron bo'lmay, balki tushunmayapmanmi? O'sha odam bilan gaplashganingizda, keyin 2 oy 3 oyning ichida boshqa xotini borligini bildim, dedingiz, ha? Bilib turib, mayli endi tayoq olay. Debdi. Debsiz. A shunda aql qatta edi. Men nega deyishim kerak bu xotini bor, bolasi bor odamga? Endi u bayağı... Şartta yığıştırıp taşamaysın bu şan özde. Men acırışkarımda 3 yıl oldu. Men seni deyim ha, o bu deyip şantırdı. Keyin ondan taşkarı bir yaktayım. Azraq oyladım anam yoğulgini. Otam kasanma adam idi. Şuna endi yıllıkta halkta içimde yürüme yaşma ötüp kiti yaptı deyip oyladım da. Yo. Endi oylapsız. Oylaganınızdakin teyip opsuz yaşayırmışsız mı? Gülnaz. No. O'zlaringiz uchun o'zlaringiz shu narsani yaratyapsizlar, muammoni da. Muammoni inson o'zi uchun ham yaratishi mumkinmi, singlim? Qarang, yana kichkina emasda, masalan 20 yoshda chiqib ketgan bo'lsa ham, 18 yoshda shu ishni qilgan bo'lsa ham, yoshda deysiz. 27 yoshda, Gulnoza. Yo, keyin bila turib tepdi. U bilan qonuniy emas ekan. Endi men bilan qonuniy yashayman deyapti. FHDga ariza beribdi. Bo'ldi endi shundan yashayveradimisizmi? Endi 2 oydan keyin oilasini olib kelgandan keyin Muhammad opa baribir ham ayol kishi chidash qiyin ekan bu narsaga. Yo'q, qo'ynim yo'q unga deb tushunga. Opa bo'lar. Unga olib keladi. Endi men unga narsaga to'g'ri chida olmadim. Qaynonam bitta gapni qo'yib oldiki, 3 kun sening oldi, 3 kun buning oldi yashaydi. Qo'sh xotinlikka chidasang yashadi dedi. Lekin norozilik joyi emas. Chunki men bir marta Muhammad opa ular bilan sanimanga borib, urush janjal qilib, yo bir ana qilmagan bo'lsa. Qo'ynim nima dedi shu gapga? Kim? Qo'sh xotin bo'lib yashayverasan desa, u birinchisi. Xotin rozi bo'lib kelgan shunga. U rozi bo'lib kelgan. Unga rozi bo'lib kelgan. Keyin u xotinni olib kelgandan keyin u xotin shu qo'sh xotinlikka rozi bo'lib kelgan. Aytibdiki, pasportingni ber. Anaqangdan nima aliment pul to'laydi-da bular 300 ming to'lardi o'sha paytida. Aliment puldan kech desa, qachon eri meni oldimi kelsa, o'shanda men kechaman, ungacha pasportdan bermayman, kechmayman ham. Shu uyda o'tirib turib ham aliment pul olaveraman deb ketganda. Og'irsin bolasi uchun oladi, nima qilibdi? Lekin baribir ham boshga tushgandan keyin hamma o'zi o'tgan o'zi bilan qiyin bu ustingizga olib bo'ldi shu bilan keyin ipni uzdingiz. Necha yil bo'ldi? 27 yoshda edimda.
10 yıl. Demek hazır 38 yaştasınız. 11 yıl devamında demek siz endi hazır yalgızsınız. Hmm. Bala ne yaşa kırdı? Bala yok. Yok, mende balam yok. Yok, onun balası. Onun balasını bilmiyorum. Lekin o ayol bilen yaşamadı lekin. O bilen hem yaşamadı. O bilen hem yaşamadı. Ondan keynem üçte, törtte. Onası cüda katkol ayol idi ki, menden taşkariyem ikide üçte kelindi acıraştırı var gendi. İyi. Oğulları özü ikide üçte az, iki mart üç matanda öğlen gendi. Yo, rekord koyu degen kaynanayken de o. Yo, pülü köptür de kutun. Farzatlarını. Yo, ben o. Kuş kutun kemper mi? Yo, bilmiyorum ben. Pulu köplüğü geçemeyim mi onu? Yok ne kadar mısın? O çarpı kuladı başka. Şuna karakterli adam. Hulas men var ki bunlar. Bak dedi. Oylamız adlı oylada. Adlı oylalık için pisan kımadı. Men aydı ki şu ketemen bu kuş katılık men yaşamayım ben. Ya o bile yaşamayım bile yaşasın. Dege savol bergenimde. Kaynanım aydı ki ozu dedi bir kasalman otayın bu sağ dedi. Si ekendike sığar mı den ya opayındike sığar mı den. Yaşamaya kayırga borar den dedi de. Bu gap mesela başka tamamı bu, Gülnaz? Oğlunun gapı bilen şuna ev oldu da. O siz işliyorsunuz mu? Ben 2 yıl oldu da bir Navoiyçi opa singlim var, şu bile işliyim. İşliyim, meşgul yapsız. Meşgul yapsız. Navoiyhanede non satama. Hatta o şu Qashqadaryoda mı? Ha. Ha, Toshkentda yaşayız mı? Yok. Ateiz bilen birge yaşıyorsunuz? Atam yok ben. Kim bilen yaşıyorsunuz? İçin eken bilen. Kiçkin akayızından onu katını böyle çakasın. Ona yem yok. Ha? Ha. Kiçkin akı bile yaşasam kıyım. Durmuş ki çıkın dedi doğru mu? Bu da halısı baktığı açıları. Bundan taşkarı Amin Apa, Barbarçı. Yaşas otkenden kıyın. Akala bilen, opalar bilen kalış. Umuman o yalgız kalış. Cüda bu cüda yaman nasıl? Kuda korsatmasın. Şimdi Barbar bile yığlaydı mı? Başka kıladı mı? Lekin hak gap ham şu aslida. İnsan ota onasidan keyin birovni uyi bo'lib qoladi o'sha. Akasi ham, ukasi ham, endi hammasi bo'lmasa ham o'zini oilasi. Aka-ukalar bag'riga olmoqchi bo'ladi. To'xtamurod aka, Amir opa, yo xotiniga yoqmaydi, yo bolasiga yoqmaydi. Yo yana kimigadir yoqmaydi-da. Baribir ota onadan keyin farzand qiyin. Yolg'izlanib qoladi azizlar. Ilohim hech kimni boshiga bu kunni solmasin. Xudoga behisob shukr, otamdan, onamdan qolgan 3ta akam bor, 4ta opam bor. Xudoga behisob shukr shularda umr uzoq bo'lsin. Lekin juda ham yaxshi, opamlar ham yaxshi, akamlar ham yaxshi, yaxshi ko'raman hammasi yaxshida. Baribir ham o'zingizni ortiqcha his qilaverar ekansiz. To'g'ri. Hozir shu gapni aytdik Gulnoza. Baribir insonni ota-onasini bor paytida avaylab asrash kerak. Siz agar demtigi turmushga chiqadigan bo'lsangiz, akalaringizdan so'rashingiz kerakmi, kerak emasmi? Kerak. Albatta. Hop turmushga chiqadigan bo'lsangiz shu Qashqadaryo viloyatidan bo'lsinmi, kiyo yo boshqa viloyatdan ham bo'lursinmi? Tuzira odam bo'lib qolsa. Endi bu birinchidan peshona taqdir, agar iloji bo'lsa shu Qashqadaryo Surxondaryo bo'lsa dedim. Ha, ma'qul gap. Ha, tushunarli. Xo'p, mayli Gulnoza. Singlim, o'zingizni yolg'iz his qilmang. Mana shuning uchun ham yor-yor dasturi ochildi. Har bitta yolg'izlarni biz albatta yolg'iz qoldirmaslik uchun ham harakat qilyapmiz. Va albatta mana shu yolg'iz kunlardagi nursiz hayotiga nur bag'ishlash maqsadida shu ko'rsatuvni dasturni ochganmiz. Rahmat Muhotipa, sizlarga ham savobga qo'l urganlaringiz uchun. Meni bu yerga kelishimga sababchi bo'lgan birga ishlaydigan singlim bor Navro'zaxon, shunga chin yurakdan minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Men shu yerga kelganimcha mana shu sentyabr oyidan beri aytardi to'g'risi Muhotipa uyalardim-da chiqishga qishloqdagilarning gapidan. Ana qilib uyalardim. Ming rahmat shu ayol dunyo turguncha tursin, bolalar rohatini ko'rsin. Sog' bo'ling. Faqat yana oxirgi bitta savol. Qashqadaryodan sizni hech kim ataylab chaqirmadimi hech qilib? Yo, shu Navro'z orqali kelganman-da. Ha, o'sha Navro'z degan qo'shningiz. Yo, qo'shnimiz birga ishlayman. Ha, yaxshi. Mayli, sog' bo'ling, omon bo'ling. Mayli, rahmat. Xo'p. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Azizlar, demak dasturimiz davom etadi. Haqiqatdan ham birini ko'rsang, bir shukr qilasan, ikkinchisini ko'rib chuqur o'yga botasan. Shukr qilasan. Hayronsan, 27 yoshda turmushga chiqib ham shunchalik bo'lish mumkinmi? Ikkayam yashab.
Hayronman. Xo'sh, keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Lolaxon Elmurodova 1982-yil Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanidan turmushga chiqmagan. Lolaxon gapirish va eshitish baxtidan mahrum bo'lsa-da, opajonisi Jamilaxonning aytishicha juda ham zehni o'tkir, intiluvchan qiz. Hozirda xususiy ishlab chiqarish korxonasida tikuvchi bo'lib ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i o'ziga o'xshagan, uni tushunib hurmat qiladigan inson bo'lishini istaydi. Charchamayapsizlarmi? Yo'q, shu charchashga vaqt yo'q bo'lmayapti. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sirdaryoda nima gaplar? Tinchlik. Tinchlikmi? Yor-yor ko'rishyaptimi? Hammalar. Baxtli bo'lyaptimi odamlar? Baxt topyaptimi? Shunday. Yo'q yo'qmi? Bu shunchaki efir vaqtlarini to'ldirishga xizmat qilyaptimi ko'rsatuvimiz? Yo'q, yo'q. Baxtdan topganlar ko'p. Baxt topganlar bormi Sirdaryoda ham? Ha, ha. Yaqin kunlar ichida biz barcha viloyatlardan mana shu statistik ma'lumotni olamiz. Chunki bizni ayni damda Xojona hozir shundoq buxgalteriyadan so'raylik. Nechta bo'ldi to'yimiz shunda? Hozirgi kunda 421 ta. 421 ta to'yimiz bor. Demak, bundan chiqdiki biz 1.5 mingta taqdirlarni ko'ryapmiz. Undan ko'proq. Undan ko'proq taqdirlarni ko'ryapmiz. Xo'sh, siz kim bo'lasiz ularga? Men opasi bo'laman. Bir tug'ishgana o'xshab turishdi. Katta opasimisiz? Men eng katta opalarim men bo'laman. Kichkinasim bu? Bu mendagi ikkinchisi. Ikkinchisi. Nechtasiz oilada? Biz 4-tamiz. Qizlarmi, o'g'illarmi? 4-ta qiz. Ha, o'g'il yo'q. O'g'il yo'q. Ha. Ota-ona bormi? Allohga shukr, ota-onam bor. Bu qiz nimaga nima bo'lib qoldi? Singlim mash 5 yoshligida qattiq qo'rqanmi? Yo'q, temperaturasi chiqqan. Ayam o'qituvchi bo'lgan uchun ukalarim menga tashab u ishga ketardi. Shu temperaturasi chiqqan payti banisaga olib borgan, bez proba penselin qilishgan. Voy xudo. O'sha penselindan keyin mana shunaqa bo'lib qoldi. Bo'lmasam avlodimizda yo'q. Eshitmaydigan odam bo'lib qoldi-da. Tavba qildim. Yo tekshirmaganman. Odamcha bir penselinda reaksiya bo'ladimi, yo'qmi deb birinchi savol beradi-ku. Gapirmang, gapirmang. Qanaqa so'ramasdan. Penselinni ham shu probasi qo'yish mumkinmi? Probasi qo'yganda. Hech narsa bo'lmadimi? Nimaga medsestraga? Yo'q, u ay, eshitdim. Hozir ham bormi shu medsestra? U medsestra bo'lmagan, u praktikadagi vrach bo'lgan. Voy xudo. Bilmaganmi u vrach? Siz opa, siz oldin so'rang, Sirdaryoni qayerda turasizlar deng. Sirdaryoni qayerda turasiz? Sayxunobod. Medsestra chinasi bilmaydi. Shuni hisobiga shunaqa bo'lgan o'shanda. Doktor ekan. Yana vrach ekan, vrach ekan. Praktika. Misol deyman-da endi. Kelamiz o'ynab yurardik. Yo'q, vrach. Vrachga qo'l qilishi mumkinmi? U buyurgandir-da. Buyurgan. Medsestraga yozib bergan. Ha, medsestra keyin qilgan. Baribir endi eng nimasi temperatura asosiysi temperatura payt qilishganda. Yo, temperatura bo'lsa bo'lmasa, penselinni qo'yotganda birinchi mandan doim so'raydi. Reaksiyangiz yo'q, men qildirmayman. Penselinga reaksiyam bor, misol uchun. Bu so'raydi. Men bu doriga reaksiyangiz bormi deydi. Men bu dorini esingizdami, ana kuni kimdir gapirib berdi. Bir dorini o'rniga ikkinchi dorini qo'shdi. To'xtamurodjon, siz gapirib berdingizmi? Qaysi yilda gapirdinglar? Siz muhabbat ikkita dorini ichib, 3 oyda nima medsestra bo'ldim deganda, misol keltirdinglar-ku. Dori ichib o'lib qoldi deb. Bir doriga ikkinchi dorini qo'shib. Hammasini doktorlar bilish kerak edi. O'shalar uchun ular shifokor. Mumkinmas, mumkinmas. Ipokrat qasamini beradi. Endi mana shu qizni oydakkina qiz, bir umr shuni aybdor sezadimi o'shalar? Ko'rdim o'sha bir marotaba shunda chiroyli qiz bo'lganini. Indama deylami? Paytda ota-onam davo qilishmagan, hech kimga davo qilishmagan. U yana boshqasini ham shu ahvolga tushirsa-chi? Lola, birontasi bilan yaxshi ko'rishmadingizmi? Yo'q. Yaxshi ko'rmadingizmi? Hech kimni. Nimaga? Ha, merak chiz qilmadim. Yo'q deyapti-ku. O'ziga o'xshagan bo'lsa deyapmizda. Men gapirmay turadigan, gapirib turadiganlardan ham kelyapti, lekin vaqt o'tishi bilan ularga nima bo'lib qolami, yulduz-yulduziga to'g'ri kelmay qolami deb o'zi asosan shu o'ziga o'xshagan bo'lsa deyapti. Bilimi bormi, yozadimi yozuvchi? O'zini ismini, familiyalarini, o'ziga kerak narsalar yozadi. Sarqal eshitadi menimcha. Ozgina eshitadi, ozgina. Chunki tug'ma emas-da, tug'ma bo'lganda. Chunki mana eshityapti-da, ko'ryapsizmi meni bu? Og'zi ochilyapti, reaksiya bildiryapti. Demak, sal bo'lsa ham eshityapti.
Ha, sal gina eshitadi, pastgina. Pastgina eshitadi. Mayli. Lolajon, nimani orzulaydi endi bu? Sizga gapiradimi? Shu bizga endi eng asosiysi mana shu tushunib yashaydigan inson bo'lsa yaxshi bo'lardi. Salomamda qilib gaplashasizlar. Siz so'rangchi, Lola mana shu yuragidagini faqat Sirdaryoda bo'lsin deydimi yoki Toshkentdami, qayerdan bo'lsin deydi. Sizga shu Sirdaryo bilan Toshkent Jizzax boshqa joy kerak emas. Bu masalan siz va sizni telefoningiz masalan muhabbat xonasiga e'lon qilsa ertaga o'zingga o'xshagan tenglari poylab turibdi bu qizni. Bunaqa chiroyli qizni poylab turibdi. Shunda telefonini ko'radi, televizordan ko'radi, shartni telefon qiladi sizga. Mana shu singlingizni ko'rmoqchiman, uylanmoqchiman. U ham opasiga, onasiga telefon qildiradi. O'zi ham shunaqa bo'lib qolishi mumkin-da. Ana o'shanda baxtini top ketadi. Ha. Avval kelganinglar zo'r bo'lgan shu. Singlim otingiz nima? İsmim Jamila. Jamila, o'zi o'qiydimi bironta maktabda? Maktabga yoshligida 1-sinfdan olib kelib beruvdi Toshkentga. Keyin dadamlar ham ko'rgani kelganda yig'lab o'rganiga qaytarib olib ketib qolgan. Maktabga bosib o'qiydimi? Yo'q, o'qimaydi. Yo'q, o'zi nima? O'zimizda fabrika bor. O'zimiz viloyat anaqamizda ochilgan, o'sha fabrikada tikuvchi bo'lib ishlaydi. Ha, yaxshi tikadimi? Chevar. Ha, yaxshi chevar rosa. Sizning ko'ylagingizni bu tikkanmi buni? Buni mashinasini tikdimi? Tikkanmi? Va! Zo'r. Voy asalim, shunaqa chiroyli qiz ekan. Muxtirlarni qarang. Ey xudo. Kecha izlasamasi xudo ko'rsatmasin bir vijdonli inson bo'lsa. Ezilasan. Qo'ydimdi. Ezilasan, haqiqatan ham. Endi bu Xorazmlarga, Xorazm tomonlarga bermaysizlar-da bularni. Sizga ozgina uzoqlik qiladi-da. Uzoqlik qiladi. Bular endi xabar olib turadi desinsidan. Ha, o'shancha uzoqqa bergisi yo'q. Ha, uyda hozir kim bor endi? Ota-ona bilan turardi. Otam, onam, uchalasi yashaydi. Xo'p, birontasi qolsa-chi endi To'xtamurodaka, yo'q bu variant bo'lmasmikan? Ichki yo'qmi? Ichki yo'q qilib olsa-chi. Endi ota-onasini oldiga turadi-ku bu, to'g'rimi? O'g'li yo'q ekan. O'g'il bo'lmasa, yo'q, to'g'ri aytyapmizmi? To'g'ri, to'g'ri. Mabodasiga o'sha variantni ham o'ylab ko'rish kerak. Shu variantni ham o'ylash kerak baribir. Yaxshi inson bo'lsa. Jamila, siz hammasi uyingizdasiz. U qizlar hammasi chiqib ketgan. Bu bitta ota-onangiz bilan turibdi. Bitta o'g'il kerak-da baribir oilaga. Yo'q, azizlar, yana mana bu gapimdan, endi hozir har bitta gapimizdan bizni ilmog'imizni ushlaydiganlar ham bor. Biz bundan xafa bo'lmaymiz, lekin siz men targ'ib qilmayapman. Ichki yo'likka, lekin bu hayotni gardishi azizlar. Chunki xonadonda erkak yo'q. Baribir bitta erkak yo'q. Otasi bor-ku yo'q. Otasi bor, o'g'li yo'q. Baribir o'g'il yo'q. Buni ustiga bu qiz gapirmasa, eshitmasa, bitta o'g'il bo'lsa agar, masalan, kuyovlikka o'sha borsa, ichki yo'q bo'lib, buni hech yomon joyi yo'q nazarimda. O'g'il bo'lib ketadimi? Qo'shlasmi yo'qmi? To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Yo, bor bu shunaqa insonlar. Masalan, 4ta o'g'illi inson bor. 3ta o'g'lini uylantirgan, 1ta o'g'lini masalan shunaqa bunga teng bo'lib qolishi mumkin. Mayli, bu ham baxtli bo'lsin deyishi mumkin-da. Albatta, albatta. Buni hech aybi yo'q. Albatta, masalan, shaxsan men hozir shuni tarafdor edim, masalan, agar Bahriddin o'ylab ko'rsalar, masalan-da, to'g'risi. Hozir masalan Lolani. Men masalan shu narsani tarafdor edim. Qolib masalan Xorazmga ham borib ham yurmasdi, to'g'risi. Bunda uy joyim bor, o'shanga yashaydigan, uyim joyim deydigan ayol bo'lsa bo'ladi. Ha, tushunarli. To'g'ri, to'g'ri. Mayli. Yani misol qilib keltirib, misol keltirdik, agar anaqa bo'lsa, chunki yaqinda bizga bittasi keldi-da, xotinidan juda bezib ketgan ekan-da, 4ta bolasi bilan 34 yil yashab, ajrabdi, menga kar soqov kerak dedi. Gapirmaydigan ayol kerak dedi. Unga ham ota bo'laman, ham ona bo'laman, ham er bo'laman, ham do'st bo'laman dedi. Shunaqang bezib ketgan ekan-da, hayotda esingizdami? Xullas, mayli, nima bo'lganda ham Lolaxon o'zim o'rgilaysizdan. Shunaqa chiroyli qiz ekan. Jamila, siz o'zingiz ham ezilasizmi qarab? Eziladim. Albatta. Ilohim baxti endi Xudoy mayli, ko'niga qarab bir hurmat qiladigan bir yaxshi inson kelsin endi. Azizlar, demak, ayni damda ekraningizda Lola Elmurodovani ko'ryapsiz. 39 yoshdalar, Sirdaryo viloyatini Sayxunobodidan kelganlar, turmushga chiqmaganlar. Tikuvchilar kasblari, ammo eshitmaydilar ham, va albatta gapirmaydilar ham. Bular oilada 4ta farzand.
hammasi uyli joyli bo'lib ketishgan opa singillar, to'rtta qiz. Lekin Lolaxon ayni damda ota-onalar bilan yolg'iz yashaydilar. Telefon raqamlarini e'lon qilamiz. 90 raqami bilan boshlanadigan 401 81 82 bu nazarimda Jamilaxonning telefon raqamlari. Va hozir shunisi aytmasam bo'lmaydi. Qarangki, qadrli shifokorlar, sizlarni boringizga shukr. Lekin sizlardan iltimos. Bitta inson taqdiriga nuqta qo'yish, bitta insonni taqdirini hech narsasiz uni nogironga aylantirish va uni hayotga qaytarish mana shu ikki yo'l ham sizlarning qo'lingizda. Mana endi Sayxonoboddagi o'sha bilmadim qaysi bir shifokor, hattoki vrach deyapti. 5 yoshar qiz o'ynab yurardik deyapti, gapirardi deyapti. Yurardi mana hozir qolib yuribdi, mayli keldi endi. Na hozir gapiradi, na eshitadi. Noto'g'ri ukol. Vijdoniga havola. Issig'i chiqib turgan paytda pensilindan ukol qilingan ekan. Mayli Jamilaxon, ilohim tez kunlar ichida uylarga mana shirinliklar kirib borsin singlim. Charchamanglar, savobli ishlaringizga omad tilayman. Sog' bo'linglar, mayli. Sog' bo'ling. Xo'p. Yaxshi. Mayli. Xayr. Lola, xayr. Lola. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Xo'sh, Bahriddin. Mikrofonni olamiz-ku. Nima gaplar? Sen menga turmush o'rtog'im uyim joyim deydigan, o'zimning joyim bor, qaynona yo'q, qaynota yo'q, ikkimiz yashaydigan qiz kerak. Qaynona qaynota yo'q? Yo'q, yo'q. Aka-ukalar bormidi? Aka-ukalar bor emas, bo'lib chiqib ketgan, uylangan. Uy joyingiz turibdi, sizni poylab. Uy joyim o'sha yerda o'z kaltim o'zimda turibdi. Mana. Mazza qilib yashaydigan qiz kerak. Uyim joyim tovoqqa chiqdi yuvadigan, uydan xotin uydan Ruzgar tutsa erkak ko'chaning odami. Ya, oliy janob odam ekansiz. Ko'chaning odami ekansiz. Ko'chadan top bersa, Ruzgarni tebratadi. Xotin o'yinikimiz. Bu ko'chadan top kelaman debdi-da. Ko'chaning odami erkak debdi, opa. Qush tilini qush biladi. Mana g'alcha debdi. Yo. Men xolasam Toshkentga ketaman. Avarib qo'yaman. Uyingizni ochib, Xorazmda yashaydi, siz bu yerda yuraverasiz. Bunaqa demayapti, to'xtamoq aytadi. Bunaqa demayapti. Topsam ketaman deyapti. Nima qilaman? O'zim bu yerda, u yoqda Xorazmda bo'lsa, to'g'ri kelmaydi-ku. To'g'ri. Hayotda to'g'ri kelmaydi-ku. Yaxshi. Telefon raqamingizni e'lon qilaylikmi? Kerak emas. Kerak emas. Xo'p, yaxshi. Mahmudjon, sizdan nima gapga? Mikrofonni oling. Mahmudjon juda og'ir bosiq bola ekan. Og'ir vazmingina bola ekan, lekin bunaqa ko'p jim o'tirish ham yaramaydi, Omina opa. Xotiningizga shu indamasligingiz yoqmay qoldimi? Ketib qoldi bu ajralib. Yo'q, gaplashardi yaxshi. Gaplasharmidi? Xo'p, nima bo'ldi? Ikkita qizni ko'rdingiz. Endi hozir bunga yo, ikkalasi ham yoshi kattada bundan. Bittasi 38 yoshda, bittasi 39 yoshda. U 36 yoshda. Ikki yosh kattalik qilyapti bittasi. Bittasi 3 yosh. Nusi endi gapirmaydi degani bu ham xush ko'rmadi chamamda. Tanga ham o'zgarmadi orasida. Ha. Shuncha endi 2 yosh katta bo'lsa-chi, vafodor xotin bo'lsa, agar shu agar nima bo'lganda yuragi jiz etganda paytardi Mahmud. Vafodor bo'lsa, tandan 20 yosh kichkina bo'lib. Gapirmang. Xiyonatkor bo'lgandan ko'ra. Gapirmang. Bundan Toshkent bo'lsa-da. Shunaqa bo'ladi, shunaqa hayotda ayollar bor, a, To'xtamurod aka. Albatta. 5 yoshgacha katta tekkanlarni eshitganman, Omina opa. Lekin bir-biri bilan juda chiroyli yashaydi. Juda chiroyli yashashadi. Biz targ'ib qilmoqchi emasmiz, zinhor bazinhor, lekin shunday juftliklar bor. Bor. U yoshga qaramaydi nazarimda. Agar inson bir-birini chin dildan hurmat qilsa, sevsa, yoshga qaramasa kerak. Mahmudjon ko'rsatuvini nazorat qilib borasiz-da? Xudo xolasa mana bugun sizdan oldi nechtasi kelib ketdi. Anu ko'rsatuvda chiqqan ayolni telefonini bering, anuni erkakning telefonini. O'shunaqa yoqib qolsa kelib, telefonni olib, o'zingizga juft xolol tanlab olasiz bola. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p.
Demak, Mahmud Mirboboyevni ekraningizda ko'ryapsiz. 36 yoshdalar, Toshkent viloyatining Yangi yo'l tumanidan kelganlar. Bir dona o'g'il ekanlar. Onangiz ajrashganlar vaqtida. Demak, zavodda ishchi ekanlar. Xo'p, Bahriddin, Mahmud, bizdan shunaqa gaplar o'kajonlar. Sog' bo'linglar. Yaxshi qolinglar. Rahmat, charchamanglar. Xo'p, mayli, sog' bo'linglar. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Va nihoyat dasturimiz ham poyoniga yetib qoldi. Demak, undan oldin esa biz hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Floris Gardinga va albatta to'y xolvalariga biz o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Marhamat, Omina opa, xulosa. Endi xulosaga kelsak, Bahriddinjonga 55 yoshda uni tengi bugun uchramadi. Xorazm viloyatiga, masalan, men bu qizi Lolaxonni aytganimizda ham baribir u Xorazmga bormas edi. Yo'q, tengi uchramadi emas, Omina opa, bor edi. Mana Gulnoza masalan, uni to'xtamoqda ekan. Qashqadaryolik masalan qilsa bo'lardi. Lekin bu bola Bahriddin nimagadir boshqacha bir dunyo bilan kelgan, men tushunmay qoldim shu bolaga. Ikkilanib tushundingizmi? Bahriddinchi? Ha. Bu o'zini uyiga ham borishga, borib yashash niyati yo'q. Şunu yetip koyayım sizlere. Ya, Xorazmga borib yashayman deb aytdim. Bayağına ishonavering, hop. İnşallah. Hop, endi bütün bu da, maşta o'rgangan shu yerda. Yolg'izlikka ham, ha? Yolg'izlikka ham shu yerda. Yo'da ish yo'q bunga. Buni turishidan ishlashiga ishonmayman, o'zi ishon topa bermayman. Endi fojia yoqqa qo'yib o'zi bitta. Fojiada bu, fojia bu. Bu yerda endi mayli, qorovul bo'libmi? Mantı hali paxsani yiqilib ketmasin deb ushlab tursa ham İmoratda ana xo'jayinman deydigan bolalar kelyapti-da. Kim biladi deysiz? O'shanchun bunga uyim joyim deydigan. Ya, baraka top ko'r, qanaqa sani birovni olib bormasang uyim joyim deb, sen uyingga qorovul kelyaradimi uyim joyim deb. Xo'sh, endi bu Mahmudjonni ham hech tushunib bo'lmaydi. Qanaqadir maqsadi aniq emas-da. Uylanishga kelgan juda anaqa gap kamdi. Osha bizi bejiz so'ramadim men xotiningiz gapirmaganingizdan ketib qolmadimikin deb. Kim biladi, hayotda asigina qiynalgan bolaga o'xshaydi, lekin yomon bolaga o'xshamaydi. Men qizlarga keladigan bo'lsak, men bu Gulnoz 2 oygina yashabdi, men tushunmadim. Xotini borligini bilibdi. Juda ham achindim. Yo, ikkita bolasi borligini bilibdi. Men ham achindim. Dehqonobod. Dehqonobod. Hali 2 oy yaşadım, 2 oy 16 gün yaşadım, günü geçe bir vattı değil. Yani ben bir Lola Han'ı umumen şifakarlığa siz müracaat kıldınız. Ben uzun uzun soğal veriyorum ben. O şey şifakar, şunca yıl içi de kanakı bir yaşa vattın iken. Vicdanen, uzun. Vicdanen ezilsin diyeyim ben diye. Bana şu doktorlığa soğal vergim geledi. Vicdanen ezilip, bitti insanını karen kar hem soğuk koyuş bu insanımız. Nogiron, nogiron de. Tirik murdada endi kechirasiz-ku, Xudoni o'zi kechirsin. Na gapirmasa To'xtamurod aka, na eshitmasa. Ota-onam ham shunga indamay qo'yaqan, taqdirga tan berib dedi-ku. Dedi. Shikoyat ham qilmadi deb aytdi. Endi u qishloq joy. Ha. Tushunchasi menikidagi sizgidagi mastur. Bizlar to'polon qilamiz deysan, sen nima qilib qo'yding mamuni? Men palonchi minzdirabga chiqaman, unga boraman, bunga boraman deyishimiz mumkin. U qayerga boradi bu? Borganda ham aytadi-da, qaytarib olamiz deydi. Shu. Tamom deydi. Endi mana shunday bir xolat. 40 yil oldingi gapmi? 40 yil oldingi gap bu. Endi o'sha paytda ham bu odam agar boringki, bir 40 yoshda bo'lgan bo'lsa 80 larga kirdi-da endi. Omina opa, endi bilmadim, bormi yo'qmi o'zi biladi-ku. Jamila xonna aytishiga qaraganda hali ham bor deyapti. Bor deydi. Endi mayli, o'shani vijdoniga havola. Endi balkim hozir mana siz to'xtamurodga o'chalamiz, buni muhokama qilayotgan chog'da ekranda ko'rib, hozir shu inson o'zini yana bir ezilyapti. Vijdoni bo'lsa. Vijdonan, agar vijdoni bor, Omina opa. Bor. Endi u ham bilib qilmaganmi, shoshilishda qilib qo'lganmi, lekin baribir azizlar, shu masalan aytaylik, quruvchi shoshilib uyni qurdi, u albatta qulaydi. Agarki shu shofyor tezlikni oshirdi, u albatta fojiaga uchraydi. O'qituvchi
Şu bugün derske tayyor bo'lmasdan agar auditoriyaga kiradigan bo'lsa, shu bugungi o'quvchilarni bilimini xudo oldi deydi. Sudya nohaq hukm chiqarsa? Sudya nohaq hukm chiqarsa, demak bitta taqdir o'ldi degani. O'ldi degani. Va albatta shifokor ayni damda shu o'zini bemoriga nisbatan noto'g'ri tashxis qo'ysa, bo'ldi. Shu inson butun boshli umrida nogironlikni orttirib oladi azizlar. Demak shifokor adashmaslik kerak ekan hech qachon. Haqqi yo'q. Gippokrat qasamini bergan. Lekin Gulnozga keladigan bo'lsak, Dehqonobodda ming bor uzr so'rayman. Haqiqatdan ham mana shu tomonlarda shu qo'sh xotinlik bor hali ham. Omina opa. Bor, o'sha tog' tomonlarda ko'pincha bor. Mana shu narsalarga chek qo'yish kerak. Aytibdi-yu, yoshim o'tib ketdi dedim deb chek qo'ydim. Ha? Ha? Oydakkina qiz ekan. Lekin ko'ngli to'la dog' bilan dard bilan ketdi. Shunaqa to'lib kelgan. Men ataylab yig'latmadimki, ke shu yig'lamasin deb ketdim. Juda ham to'lib kelgan qiz ekan lekin, to'g'risi. Baxtli bo'lsin. 11 yil yashab, 27 yoshda turmushga chiqqan. Onasi keldi-ku, bolani. Onasi ham sal aql bo'lish kerak-da. Bola necha yildan bir bo'ydoq. Gapirmang. Majbur bo'ladi 2 yosh katta bo'lsa ham, menga kelinlik qilsa bo'ldi, deyish kerak edi. Qaysirni? Men Gulnozni. Ha. Gulnozni. Ezilgan Gulnoza, Gulnoza tegarmidi, yo'qmidi? Ha. Darbi so'rab ko'rish kerak edi-da. Ayol, u ayolni. To'g'ri. 2 yosh ekan bo'lmoqda. Azizlar, nima bo'lganda ham biz endi shu yorug'likka qarab intilaveramiz, intilaveramiz. Nimadir bir yorug'lik bo'lsin deymiz dasturimizda. Lekin ming afsus, bugun siz ham xuddi biz kabi baribir qanaqadir kayfiyatingiz cho'kib qoldi, lekin na iloj. Taqdirnaviz baribir o'sha yozilgan taqdirlarda davom etadi. To'g'rimi yoki noto'g'rimi men aytaman? Bu yog'iga Xudoy xudovandi hamma mana to'rtta odam betta o'z taqdirini qidirib kelgan ekan hammasi. Olgan qo'ygan maqsadiga erishsin de. Endi nima deymiz? Alloh bor. Hammaga yaxshi niyati bor. Shu niyatiga yetdi, hammasi baxtli bo'lsin. Ilohim. Aytganingiz kelsin. Azizlar, baribir o'sha satrlarni aytkim kelyapti. Hayot kimga berdi gulu, kimgadir xazon. Kimga shodlik berdi, kimgadir armon. Yaratgan nigohi taqdirning yo'li. Bu sizu bizning yo'limiz. Azizlar, mana shu taqdir yo'llarida ilohim adashmaylik va ilohim barchamiz mana shu bir marta qurilgan oilalarda o'z baxtimizni, saodatimizni topaylik. Ko'p kemas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Xayr. Sağ bo'linglar. Daromad bo'linglar. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul.